Bojxona organları tomonidan giyohvand vositalarning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish ishlari muntazam ravishda amalga oshirilyapti. Andijon viloyati aynan bojxona boshqarmasi do'stlik chegara bojxona posti kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda navbatdagi qonun buzilishining oldi olindi. Do'stlik chegara bojxona posti orqali qo'shni mamlakat hududidan yurtimizga kirib kelgan Qirg'iziston fuqarosi belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazildi. Fuqaro xolislar ishtirokida shaxsiy ko'rikdan o'tkazilganda uning oyog'iga kiyib olgan qora rangli krossovkasi og'irligi hamda tag qismi qalinligiga shubha uyg'onganligi sababli ushbu oyoq kiyimlar maxsus rentgen apparatidan o'tkazildi. Bojxonachilarning shubhasi o'zini oqladi. Rentgen tasvirida oyoq kiyimlar ichida alohida sarg'ish rangdagi moddalar borligi aniqlandi. Shundan so'ng fuqaroning oyoq kiyimlari ko'zdan kechirilganda, oyoq kiyimlar ichki taglik qismi ostida chap va o'ng poylariga o'yib solingan. Har bir poyda 2 donadan jami 4 dona polietilen paketlarga o'ralgan. Vazni 594.5 gram gashish giyohvandlik moddasi ekanligi aniqlandi. Men buni maqsadim yo'q edi. Bitta ayol kelishini olib o'tib ketsangiz, asha ukam kutib oladi. Sizga 300 dollar beradi desa, puliga ozgina qiziqib qoldim. Endi mana ko'ryapman, o'zim ham ko'rdim. Pushaymon bo'lib endi pushaymon bo'lyapman. Hozirda mazkur holat yuzasidan Andijon viloyati bojxona boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.